Hurmatli kanalimiz a'zolari, Jalol Avto Servis kanalini kuzatyapsiz. Bugungi mavzumiz Gentra mashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Rangimiz qora rangi. Bu eski qora rang, hozirgi yangi qora rangga mana kamchiliklarini, xato kamchiliklari bilan chiroyli qilib tozalab, mashinani akkuratni qilib, yana o'zini asli holatiga qaytarishga mashinani olib qo'yganmiz. Xudo xolasa polni bitta asujitcha qilib, rangini qora rangni, ya'ni gibo rangga sevib beramiz. Demak, mavzumiz mashinani Gentra rangini o'zgartirganda qancha rasxod ketishi haqida bitta chiroyli video qilib beramiz. Polni bitta asujitcha, chiroyli videocha, zazorlar hammasini idealni qilib beramiz. Keling, shuncha qo'ymang. Yalla. Qurmaga qurpis. Qurib. Pis. Ne falan vardı? Bir baktım. Ha? Hangi karagansın? Hangi karagansın? Ha? Vallahi şu tur hafif yankı. Gentramizda xudo xolasa men kira boshqasi qolmasligi uchun attido qilib yuvyapmiz. O'ta achinarli darajada bo'lib ketgan ekan, chang bo'lib, shularni tozalab, akkuratni qilib endi kira sepamiz. Asist bo'layotgan Gentramiz nasib shogirdlarimiz teryapti. O'zi mana eshiklar ustonovka bo'lib, mayda-chuyda ichki nazorat ishlari ketyapti. Tozalash ishlari, ya'ni. Xudo xolasa Gentrachamiz o'zi polirovkaga tayyorlanyapti. 2000 lik bilan olishning sababi kraskadan ustida baribir havomizda chang bor, baribir kompressordan suv kelib qoladi. Shuning evaziga o'shani tekislab yuborish uchun 2000 dan olinadi. Keyin ustidan polirovka bilan. Olib nima oladimi? Uni bilan qo'yib talayapsan. Ikkita bakoy o'ynamiz qo'yilyapti. Xolasa Gentrachamiz past tayyor bo'lib qoldi mana. Hozir yuvyapmiz mashinani, polirovkadan keyin chiroyli qilib video syomkasini qilib chiqaramiz. Mashinamiz pasti tayyor.
alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Xudo xolasa 2014-yilda ishlab chiqarilgan Garsvitdagi Gentra'mizga yangi gibo rang sepib, chiroyli qilib, chiroyli holatga olib keldik. O'zingiz ishga baho berib qo'yaverasiz. Holatlari qanday chiqqan, nima bo'lgan? Xo'p, общий ketgan asxot aytib o'tamiz mashinaga. Demak, sizning rangingiz, mashinangizning rangi qora bo'lib turib, yangi svitga gibo rangga o'tkazmoqchi bo'lsangiz yoki umuman boshqa rangga bo'yamoqchi bo'lsangiz, qancha rasxot ketishi haqida aytib o'tamiz. Mashinani ko'rdingiz, polni, chaqa-chuqalarni qilib idealni qilib chiqishga mehnat haqqimizda o'zi $800 bo'lgan. Qolgan hamma mayda-chuydasini olib berdi. Yana qolgan mayda-chudalarga oldi fara ikkita, stop, oldi orqa bufer, yana mayda-chuda polni salon ximchiskalari, polik chexol, mayda-chudasi bilan общий mashinaga 20 million so'm rasxot ketdi. Mana shu darajaga kelgunicha ko'ryapsiz. Har doim aytganimiz mashinani tanlab chiqqandan keyin stik va zazorlari birinchi rol o'ynaydi. Shuning uchun stik va zazorlarni har doimgidek bitta tekshirib olaverasizlar. Ishimizga baho berib ketaverasizlar. Birdan narxlari bilan aytib ketyapmiz. Mana mashinaning stigi, zazori hammasi standartga xudo xolasa chiqqan. Mana orqa tomonlarigacha ko'rsatamiz. Mana stop, bufer, zazorlar. İşimiz oqilganimizda bizni rag'batlantirib, qanchalik ko'p kommentariy yozib, like bosib, podpiska qilmagansiz, podpiska bo'lib tursangiz, xudo xolasa shunaqa chiroyli videolarni qancha rasxot ketishi hammasi haqida to'liq mavzu qilib chiqarib beraveramiz. Siz Jalol Avto Servis kanalini kuzatyapsiz. Mana salonlarning ichigacha mashina ideal holatga kelgan.